bemorlarda statistika bo'yicha birinchi o'rinda ko'krak raki, ikkinchi o'rinda bachadon bo'yni raki uchrayapti. Bu bachadon bo'yni raki faqat akusher-ginekolog ko'zgi orqali ko'rilganda shu diagnozni qo'yish mumkin. Bundan tashqari qo'shimcha tekshiruvlarimiz bor. Kolposkopiya apparati bu 30 marta kattalashtirib shu bachadon bo'ynini ko'riladi. Mana shu bachadon bo'ynini ko'rib tekshirilayotganda bu kolposkopiyani ahamiyati bachadon bo'yni rakini erta tashxis qo'yish. 3 xil prostoy kolposkopiyamiz bor, ya oksisli hamda yod proba qilamiz. Oldindan bilib olamiz shu ayolda bachadon bo'yni toza tinchmi yoki boshqa kasalliklar. Bundan tashqari sitologiya analiz olishimiz bor. Sitologiyani pap test deymiz. Onkologiya klet nimalari bormi yo'qmi bilib beramiz. Hamda BPC virus papilloma человека 16-18-raqamli, ya'ni onkolog chaqiruvchi virus bormi yo'qmi shuni bilib beramiz. Ayollar sog'lig'ingizga e'tiborli bo'ling. Albatta, akusher-ginekologdan konsultatsiyasidan o'tib, agar eroziya yo bir o'zgarishlar bo'lsa, albatta 1 yilda 1 marta kolposkopiya tekshiruvdan o'ting.